Qurol ishlatish mumkinmasligi bo'yicha buyruq olgandik. Qoraqalpog'istondagi qonli voqealar bo'yicha mustaqil tekshiruv o'tkazish chaqiriqlari fonida O'zbekiston hukumatı qonli voqealar borasida rasmiy versiyani dastaklovchi video materiallarini e'lon qildi. Ushbu videolarda tartibsizliklarga aylanib ketgan namoyishlarni bostirishda ishtirok etgan harbiylar va boshqa kuch tuzilmalari vakillari Nukusdagi namoyishchilarga o'qotar qurol ishlatilmaganini qayta-qayta takrorlashdi. Prezident Mirziyoyev Nukus voqealari bo'yicha tergovga jamoatchilik vakillari va faollar ham jalb etilishini ma'lum qildi. U kuch tuzilmalarining namoyishchilarga qarshi qanchalik mutanosib kuch ishlatilgani ham tekshirilishini, noto'g'ri kuch ishlatilgan holatlar aniqlansa, javobgarlar amaldagi qonunchilik bo'yicha jazoga tortilishini aytdi. Bu Mirziyoyevning voqealar yuzasidan har tomonlama va xolis tergov o'tkazish haqidagi xalqaro jumladan Qo'shma Shtatlar va Yevropa ittifoqining chaqiriqlariga javobi sifatida ko'rilmoqda. Shu vaziyatda texnikamiz bilan xalq ustiga bostirib haydamadik, xalqqa qurol ishlatmadik. Ularni birortasini joniga bir azor berganimiz yo'q-da bu yerda. Urvasdi, qara, odamlar urvasdi, shunday soldatlarni. Dastlab Milliy gvardiya Nukus voqealari payti o'qotar quroldan foydalanish taqiqlanganini ma'lum qildi. Keyin Ichki ishlar vazirligi namoyishchilarga qarshi ishlatilgan maxsus vositalar haqida batafsil ma'lumot berdi. Mudofaa vazirligi ham shunday mazmundagi videoni e'lon qildi. Mahalliy aholi jabr ko'rmasligi uchun biza to'xtatdik biterni. Biterni ustiga qarab qaydashimiz yoki o'zimizni jonimizni o'ylab ularga qarshi o'q uzishimiz ham mumkin edi. Qo'limizdan ham kelardi. Vijdon yo'l qo'ymadi. Nukusdagi voqealar O'zbekistonda 2005-yildagi Andijonda qirg'in deb tasvirlangan voqealardan buyon sodir bo'lgan eng qonli namoyishlardir. Rasmiylarga ko'ra, 1-2 iyul kunlari Nukusda ommaviy namoyishlar ortidan kelib chiqqan to'qnashuvlarda 18 kishi halok bo'lgan. Ulardan 4 nafari kuch tizimlari xodimlaridir. Shuningdek 38 nafar huquq tartibot idoralari xodimlari dohil 243 kishi yaralangan. Rasmiylar iddaosicha qurbonlar va jarohat olganlarga o'qotar qurol sababchi bo'lmagan. Nukus voqealarida harbiylar tomonidan qanchalik kuch qo'llanilgani tergov mavzusi. Hozircha bu tergovning qachon boshlanishi noma'lum qolmoqda. Tergov va uning dastlabki farazlari hozircha noma'lum ekan, namoyishchilar orasidagi qurbonlarga kim yoki nima sababchi degan savol yuzasidan turli farazlar ilgari surilmoqda. Qoraqalpog'istonga safar qilgan jurnalistlar va voqealarning guvohlari bergan ma'lumotlar rasmiylar versiyasidan biroz farq qiladi. Ozodlik 11-iyul kuni gaplashgan nukuslik manbaga ko'ra uning mahalladoshi o'zining tabricha daydi o'qdan yaralangan. Uyi oldida turgan shaxsning kim tomonidan otilgan o'qdan yaralangani hozircha noma'lum. Gazeta.uz nashri Nukusdagi muxbiri bilan gaplashgan yaradorlarning ayrimlari o'qotar quroldan jarohat olgani haqida xabar berishganini yozdi. Namoyish ishtirokchilari Euroasia Net nashri muxbiri Joanna Lilis bilan suhbatda ularda qurol bo'lmasa-da, xavfsizlik kuchlari hech qanday sababsiz tinch namoyishchilarga qarshi ko'zdan yosh oqizuvchi gaz, suv purkagich, tutunli bomba va shovqinli granatalarni ishga solgani haqida aytishgan. Britaniyalik jurnalist namoyishchilarni bostirish chog'ida o'qotar qurol ishlatilmagani haqida o'zbek rasmiylari va harbiylari bergan guvohliklarni tasdiqlaydi. 5-iyul kuni Nukus ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ziyoddin Zayitov militsiya bosh boshqarmasida bergan intervyusida xavfsizlik kuchlari ochiqcha kuch ishlatganini rad etdi. Buning o'rniga u namoyishchilarni zo'ravonliklarni boshlaganlikda aybladi. Ozodlik gaplashgan nukuslik manba namoyishchilar ham harbiylarga nisbatan kuch qo'llagani, jumladan ayovsiz kaltaklangan askarlar jiddiy jarohat olganini ham aytdi. Qayg'ini bosibdi. Urvasdi, qara, odamlar urvasdi, shunday soldatlarni. Ishi qashib o'tdi. Tarmoqlarda tarqalgan videolarda o'q ovozlari eshitiladi. Biroq o'qni kim otayotgani ko'rinmagan.
Aynı paytda harbiylar osmonga qarata o'q otganliklarini tan olishgan. Mo'ljalga oluvchimga komanda berdim, osmonga qarata bir necha marta o'sha ogohlantiruvchi o'q uzdi. Nukusdagi tartibsizliklar borasida hukumat e'lon qilgan versiyaga ko'ra, 2-iyul kuni 300 nafar shaxs Nukus shahridagi blokpostga hujum qilib, 50 nafar Milliy gvardiya xodimining maxsus vositalarini qo'lga kiritgan. Shu kuni Xo'jayli tumanidagi harbiy postga ham noma'lum shaxslar tomonidan hujum uyushtirilib, qurol-yarog'lar tortib olingan. Shu kuni Xo'jayli tumanidagi harbiy postga noma'lum shaxslar tomonidan hujum uyushtirilib, qurol-yarog' tortib olingan. Nukus xalqaro aeroportiga Nukus shahridagi ma'muriy qamoqqa olingan shaxslar saqlanuvchi reabilitatsiya markaziga Nukus shahar IB binosiga hujumlar uyushtirilgan. Bu rasmiy Toshkent versiyasi. Yevropa Ittifoqi, AQSh va BMT, Human Rights Watch kabi bir qator tashkilotlar rasman 18 kishining hayotiga zomin bo'lgan voqealar yuzasidan har tomonlama, xolis va shaffof tekshiruv o'tkazish va aybdorlarni jazolashga chaqirgan. Shavkat Mirziyoyev namoyishlarni bostirish chog'ida kuch tuzilmalarining harakatlari ham o'z ta'biricha tahlil qilinishini va'da qildi. Nima bo'lganini bilmaymiz. Bu holat mustaqil tergov o'tkazish zaruratini ko'rsatadi. Chunki mas'ul idoralar ma'lumotlarga kirishni cheklab qo'ygan, internet o'chirib qo'yilgan, jurnalistlar va boshqalar nishonga olinmoqda. Bu holat rasmiylarga voqeaning o'z versiyalarini ko'tarib chiqishlariga imkon beradi xolos. Har xil taxminlar, farazlar urchishiga o'rin qoldirmaslik uchun haqiqiy, obyektiv, xolis mustaqil tergov kerak. Tergovchilarga faktlarni aniqlash uchun barcha ma'lumotlarga, guvohlar va jabrlanganlar bilan suhbatlashishlarga imkoniyat berilishi kerak. Lekin hozir bunday narsa bo'layotganini ko'rmayapmiz. Rasmiylar namoyishchilarga kuch qo'llangani da'volarini rad etarkan, 14 kishini o'limiga jangovar qurollar emas, ko'zni yoshlantiruvchi granatalar sabab bo'lgani, ya'ni odamlar granatalarni qo'l bilan ushlashga harakat qilgani sabab ekanini iddao qildi. Ichki ishlar vazirligi e'lon qilgan Nukusdagi namoyishlarni bostirish uchun qo'llanilgan texnik vositalar ro'yxatida ko'z va nafas yo'llarini achishtiruvchi gazli va shovqinli granatalar ham bor. Mahalliy jurnalistlarga ko'ra, nukusliklar achishishni ketkazish uchun o'zlarini Jo'xorg'i Kengez binosi yonidagi favoraga urishgan. Shuningdek, yuvilmaydigan rang sachratadigan granatalar ham ishlatilgan va mashina yordamida odamlarga qizil bo'yoq ham sepilgan. Rasmiylar ta'biricha, internetda qon deya tarqatilgan videolar aslida bo'yoq bo'lgan. Mana bu qizil kraska xuddi o'sha suvga aralashtirilgan holatda sepiladi. Olomon tarqatish maqsadida qizil kraska. Ichki ishlar vazirligi videosidan ma'lum bo'lishicha, odamni 15 soniya davomida karaxt holga tushirib qo'yadigan shovqinli granata ham ishlatilgan. Bu standartlarga asoslanib chiqarilgan granatalar, chetdan olib kelingan bizga. Hamma standartdan o'tgan, ishlatib ko'rilgan. O'lim darajasiga olib kelmaydi bular. Ommaviy ta'sir vaqtida shu tinchitish uchun tarqatish uchun odamlarni. Mana bu 717 STRB'dan o'sha siz aytgan jarohatlar kelib chiqishi mumkin. U yaqin kontaktda bo'lsa agar, qo'lda qolib ketsa, yoki shu biror a'zosiga tegib portlasa, mana shunda shuna jarohatlar kelib chiqadi. Sud tibbiyot ekspertlarining dastlabki xulosasiga ko'ra, halok bo'lganlar o'limiga termik yoki mexanik jarohatlar sabab bo'lgan. Shifokorlar izohicha, termal jarohat kuyish, mexanik jarohat esa qattiq, tumtoq narsa bilan berilgan zarbadan olingan jarohatni anglatadi. Tutunli granatalar ham termal jarohatlarga olib kelishi mumkin. Milliy gvardiya idorasicha namoyishlar aniq reja asosida va konkret shaxslar tomonidan muvofiqlashtirilib turilgan va namoyishchilarga spirtli ichimliklar va giyohvand moddalar tarqatilgan. Rasmiylar taqdim qilgan sud tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra, halok bo'lganlardan 13 nafarida o'rtacha miqdorda spirtli ichimlik qoldiqlari aniqlangan. Milliy gvardiya namoyishchilar O'zbekistonda taqiqlangan tramadol va lirika dorilarini iste'mol qilganini iddao qilgan. 26-iyun kuni jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan yangi tahrirdagi konstitutsiyaning Qoraqalpog'iston maqomiga oid moddalari qoraqalpog'istonliklar orasida norozilik uyg'otgan edi. Tarmoqlardagi qizg'in muhokamalar ortidan 1-iyul kuni Nukusdagi ommaviy namoyishlar boshlanib ketgan.
O'zbekistonning AQSh, Kanada va Braziliya bo'yicha elchisi Javlon Vahobovga ko'ra, Nukusdagi voqealar aslida tinch namoyishlar tarzida boshlangan. In the last couple of days I've met with several human rights. Muxtor hududining maqomiga doir konstitutsiyaviy o'zgartirishga qarshi namoyishlar tinch ko'rinishda boshlandi. Bu tinch namoyishlardan jinoiy guruhlar foydalandi. Ular 1-2 iyul kunlari Nukusda Qoraqalpog'istondagi hukumat idoralarini egallab, butun mamlakatni beqarorlashtirishga urinish orqali og'ir jinoyatlarni sodir etishdi. Bu guruhlar sodir etgan shafqatsizliklar ularning aniq jinoiy maqsadlarini fosh qildi. Jamiyatni bo'lib tashlash, etnoslararo nafrat qo'zg'ash, mahalliy hukumatni egallash va O'zbekistonning hududiy yaxlitligiga rahna solish. Elchi Vahobov Qoraqalpog'istondagi vaziyat to'g'risida xolis ma'lumot berish uchun AQSh Kongress a'zolari bilan video konferensiya orqali muzokara o'tkazgan va Kongressga Qoraqalpog'istondagi voqealar yuzasidan hisobot taqdim etish rejalangan. Qoraqalpoq xalqi norozi bo'lsa, bironta modda o'zgarmaydi hech qachon. Shuning uchun har bir deputat agar o'zlarining takliflarini yana bir marta aytsam, 70, 71, 72, 74, 75-chi moddalarga bironta o'zgartirish kirmaydi. 2-iyul kuni Nukusga yetib borgan prezident Shavkat Mirziyoyev konstitutsiyaning Qoraqalpog'istonga oid moddalarini o'zgartirishsiz qolishini e'lon qilgan edi. Biroq prezident Nukusdagi namoyishlarga chetdagi g'arazli kuchlar tomonidan yillab tayyorgarlik ko'rilganini iddao qilgan, ammo biron davlat nomini tilga olmagan. Prezidentning so'zlariga ko'ra, maqsad O'zbekistonning hududiy yaxlitligiga tajovuz qilish va millatlararo nizo keltirib chiqarishga qaratilgan. Ayni paytda voqea guvohlari yoki namoyishchilar fikrini o'rganish imkonsiz qolmoqda. Boisi, ular bilan aloqa cheklangan. Qoraqalpog'istonda qonli voqealar ortidan iyul boshida uzib qo'yilgan internet 11-iyul kuni ham qayta tiklanmagan. Ozodlik kun davomida Qoraqalpog'istondagi manbalar bilan internet orqali bog'lana olmadi. Rasmiylar zo'ravonliklar yoyilishi va tartibsizliklar tashkilotchilari o'zaro muvofiqlashtirishining oldini olish maqsadida hudud internet aloqasidan uzilib qo'yilganini tan olishgan. Bu O'zbekiston hukumatı internet aloqasini uzib qo'yganini tan olayotgan birinchi holat. Ayni paytda tartibsizliklardan bir haftadan ko'proq vaqt o'tib, hukumat hayot allaqachon izga tushganini aytganidan keyin ham nima uchun Qoraqalpog'iston internetsiz qolayotganiga rasmiy izoh berilganicha yo'q. Shuningdek, atigi bir necha kun ichida jamoat tartibi qayta tiklangan mintaqada nega bir oy davomida favqulodda holat va komendantlik soati amalda qolishiga ham ma'nili izoh berilmayapti. Bularning hammasi Qoraqalpog'istonda kuch tuzilmalarining faoliyati qanchalik nazorat qilinayotgani, inson huquqlariga qanchalik rioya etilayotgani borasida savol va xavotirlarni paydo qilmoqda. Qonli voqealardan so'ng Nukusga borgan Euroasianet nashri muxbiri Jon Ellisning 7-iyul kungi maqolasida yozilishicha, Qoraqalpog'istonda karaxtlik, sarosima, g'azab va qo'rquv hukm surmoqda. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.